Qilib odam erini shu darajada qarg'ashi mumkin, shu darajada yomon ko'rishi mumkin, deyapmanda. Bitta ayol yozdilar yaqinda bo'lgan narsa. Mana shu ham, mana shunaqa yaxshiliklar mana yozishadiku auditoriyangiz deyapti. Mana bunaqa dedim, xafa qiluvdilar, oldin qarg'irdim, mana bunaqa dedim, manda kelmaydi deyaptida, faqat yomon gap keladi, chunki shu darajada mani xafa qilgan shu inson, xafa qiladi ham, man shu insonga nisbatan yaxshi so'zlar, yaxshi niyatli duolar qilolmayman deyaptida. O'zi xohlasa ham qilolmaydi. Xohlasa ham qilolmaydi, shu darajada xafa bo'lib ketganda. O'qidimda, bilasizmi, ichimda nima deb o'yladim? Qanaqa qilib odam erini shu darajada qarg'ashi mumkin, shu darajada yomon ko'rishi mumkin, deyapmanda. Qanaqa qilib o'zini eriku, неужели yaxshilik tilolmaydi eriga, deyapmanda. O'qidim, ozginchadan keyin turmush o'rtog'im bilan shunaqa urushdik. Endi oilada bo'ladiku, oddiy oilaviy бытовой narsalar. И boshqa payt yaxshilik tilaydigan Shahruza hammaga maslahat kelmasa beradigan. Tilimga-da shunaqa qo'zivyapman, ko'rsangiz, shunaqa jahlim chiqyapti. Endi eshik yopib chiqib ketganlar, shunaqa xafa bo'lyapmanda. Miyam ishlaydiku endi. Nima, yaxshilik so'ragin, duo qilgin, yomonlik kelmayaptida. Keyin o'tirdimda, nimaga kelmayapti dedim, nimaga bunaqa o'tiribman, rosa qarg'ish kelyapti, tilimni tiyyapman. Erimku ertaga nimadir bo'lsa, o'zim birga yonishim kerak. O'tiribmanda, o'sha ayolni esladimda. Qachon, mana qanaqa qilib deysizu, elementar narsalardan ham siz o'shani yashab berasiz.